Hermes, Louis Vuitton, mini сумочка lar Dior deb yozibdilar. Manimcha, shu brendga qarashli bo'lgan сумочка larni обзор qilib bering demoqchi bo'lganlar klientimiz. Обзор qilamiz mini сумочка lar, qizlar, mini сумочка larimizni chiroyli narxda xarid qilsanglar bo'ladi. Orasida 79 mingligi ham bor, 99 mingligi ham bor. Keyin mana bunaqa новинка сумочка lar kelibdi, детский bularimiz. Bularni ham narxlarini hali bilmadim halichalik, lekin aniq bilaman, anchagina zo'r chiqazilgan narxlarimiz. Bu yerda Guccilarimiz bor, ko'rishinglar mumkin. Mini сумочка larimiz juda ham kam qolyapti, chunki hozir sezon bo'lganligi uchun hamma xaridorlarimiz maza qilib olishadi. Mana bularni ichida даже oynasi bor, mana buni qaranglar. Ko'rdinglarmi? Rosa zo'r sumka. Xohlasanglar, Hermeslarni bu yoqda kattaroq o'lchamdagi variantlari bor. Bundan kichkina va bundan katta o'lchamdagi variantlarini ham topsanglar bo'ladi. Qulf kalitlari, ремешок lari, ленточка lari, игрушка lari modeliga qarab chiqadi.